Ona jigari, onasi serizlar jigariga olib ketadi bir oy, bir oy. O'sha uchun. Sharsan. Shundayki aniqlaganimiz bor. Bizlar fuqaramizni birinchi marta ko'rdik. Shu yerga qo'yib, yurib ko'rib, kerak tashkilotlar bilan birga hamda rasmiylashtirdik. Ushbu go'sh mahsulotlari laboratoriyadan tekshirilganda ijtimoiy yaroqsiz holatda Qashqadaryo viloyatining Koson tumanida eshak so'yilgani haqida ijtimoiy tarmoqlarda xabarlar paydo bo'ldi. Biz voqea sodir bo'lgan hududga ijodiy guruhimiz bilan yetib bordik. Tumanning Paxtazor mahallasidagi mazkur xonadonda hozir ham eshaklar saqlanmoqda. Ammo xonadon egalarining bu boradagi vaji ko'pchilikni hayratlantiradi. Emishkim eshak suti kasalliklariga davo bo'lgani uchun sut olish maqsadida bu xonadonda eshak boqilar ekan. Hozir ijtimoiy tarmoqlarda 26 ta Eşekler soğup sütünü veriş için adamlar arenda veririz oyiga. Bir oy bir oy olib ketadi. Mana jigari, onasi, serizlar jigariga olib ketadi bir oy bir oy. O'sha uchun. Sharsa bizdan o'zlari ketirib berishadi. Ha, odamlar ketirib. Odamlar, ona bola bormi deymiz, bizlar ketirib berishadi. Sotib olasizlar? Sotib olamiz. 400 ming, 300 ming. Qarabda. Xo'sh, unda nega sut olish uchun saqlansa bu xonadonda eshak so'yildi? Bu savolga ham fuqaro hozir javob bo'lib, xonadonda saqlanayotgan itlar uchun eshak so'yilganini aytmoqda. So'yilgan, u o'lib qolgandi, mana kuchuklarga so'yib berganmiz. O'lib qoldi. Kuchugim bor 5 ta. Lekin biron joyga sotmaysiz. Yo'q, hech qachon mana ke mahalla paxtaga chiqaman biladi bu kishi. Paxtalarga yuraman. Unday narsa yo'qsak. Albatta bu vajlarga o'zimizning ham kuzatuvchilarimizning ham ishonishi qiyin. Qolaversa hudud mahalla raisi avval xonadon egasini ogohlantirib, keyin ichki ishlar bo'limi xodimlari bilan borganda eshak so'yilgani ustidan chiqqanini aytmoqda. Tadbir o'tkazilib, ichki ishlar xodimlari bilan so'yilgan holat aniqlandi. Lekin ogohlantirib kelganmiz. Bu fuqaro bundan tashqari boshqa fuqarolar xonadonlarining eshak uchlari Hozircha lekin aniqlaganimiz yo'q. Bizlar fuqaramizni birinchi marta ko'rdik. Shu yerga qo'yib ko'rib, kerak tashkilotlar bilan birga hamkorlikda bor, o'rnatib keldik. Salbiy holatlarning oldini olish bo'yicha doimiy ravishda, ushlarni yana qaytadan ushlash, fuqarolarimizni ham qo'llab kelyapmiz. Ishlar olib boryapmiz, jamoatchilik har bir ko'chama-ko'cha yurib turib, yig'ilishlar o'tkazib, ko'cha boshi, mahalla faollari birgalikda ishlarni olib boramiz. Bundan keyin ham bu ishlar to'xtamaydi. Qashqadaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi mas'uli esa holat to'liq o'rganilishini ma'lum qildi. Mazkur holat yuzasidan Koson tumani ichki ishlar bo'limi tezkor tergov guruhi hamda Koson veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish boshqarmasi xodimlari tomonidan ushbu go'sht mahsulotlari qonuniy tartibda rasmiylashtirildi. Ushbu go'sht mahsulotlari laboratoriyadan tekshirilganda iste'molga yaroqsiz holatligi aniqlanib, belgilangan tartibda yo'q qilindi. Mazkur holat yuzasidan Koson tuman ichki ishlar bo'limi tergov bo'limi tomonidan tergovga qadar surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Eslatish joiz, bunday holat Qashqadaryoda birinchisi emas. Avval ham eshak so'yilgani, go'shti bozorlarga sotilishi haqida xabarlar paydo bo'lgandi. O'z o'rnida bu jirkanch ishni qilishni o'ziga ep ko'rgan fuqarolarimiz qonun oldida javob beradi. Boisi, yaroqsiz go'sht mahsulotlarini bozorga yetkazib berishning oldini olish bugun o'ta muhim masalaga aylanib bormoqda.